Assalomu alaykum. Kuni kecha Jeneva shahrida o'z ishini boshlagan Birlashgan Millatlar Tashkiloti inson huquqlari bo'yicha kengashining 52-chi sessiyasi ishida inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy Markazi direktori rahbarligidagi mamlakatimiz delegatsiyasi ishtirok etmoqda. Bu yakuniga yetgan inson huquqlari haftaligi dasturidagi tadbirlardan biridir. Haftalik Qonunchilik palatasida ayni mavzuda tashkil etilgan davra suhbati bilan boshlandi. Toshkentda barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishda parlament va nodavlat notijorat tashkilotlarining o'rniga bag'ishlangan xalqaro davra suhbati hamda O'zbekistonda ijtimoiy adolatni mustahkamlash maqsadida munosib mehnatni targ'ib qilish, Samarqandda esa İnsan huquqlari va erkinliklarining ishonchli himoyasi borasida o'zaro hamkorlik mavzularida xalqaro konferensiyalar bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz hududlarida prokuror va yoshlar, sudya va yoshlar, adliya rahbari va yoshlar, ichki ishlar boshqarmasi rahbari va yoshlar kabi uchrashuvlar tashkil etildi. Yurtimiz sud tizimi namoyandalari alohida faollik ko'rsatgan bunday uchrashuvlarda jami 8 mingdan ortiq yoshlar ishtirok etdi. Yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan inson huquqlari oliy qadriyat heshtegi tashkil etildi. Unda 4 mingga yaqin yoshlar qatnashdi. Shuningdek, o'zaro hamkorlikda inson huquqlari bilimdoni viktorinasi o'tkazildi. Ta'lim muassasalari orasida Jamoat xavfsizligi universiteti ayniqsa peshqadamlik qildi. Universitet professor-o'qituvchilari tomonidan birgina Olmazor tumanidagi mahallalarda 62 ta uchrashuv o'tkazildi. Davlat va huquq instituti, huquqni muhofaza qilish akademiyasi, ichki ishlar vazirligi akademiyasi va malaka oshirish instituti, Toshkent davlat yuridik universiteti ham faollik ko'rsatdi. Fuqarolik jamiyati institutlari bu jarayonda chetda turgani yo'q. Haftalik yil bo'yi davom etadigan bir qancha tadbirlarning boshlanishiga turtki berdi. Xususan Milliy Markaz tomonidan Tong yulduzi, Klass gazetalari tahririyatlari bilan hamkorlikda inson huquqlari bolalar nigohida respublika tanlovi e'lon qilindi. Farg'ona shahrida tezkor qidiruv, tergovga qadar tekshiruv, surishtiruv, dastlabki tergov faoliyatini amalga oshiruvchi organlar va jazoni ijro etish muassasalari xodimlari uchun qiynoqqa solishga qarshi kurashish, xalqaro amaliyot va milliy tajriba mavzusida o'quv kursi tashkil etildi. O'quv kursi boshqa hududlarda ham yil davomida o'tkaziladi. Axborot kutubxona markazlariga hozirga qadar inson huquqlari mavzusidagi jami 1200 ta kitob taqdim etildi. E'tiboringiz uchun rahmat.